Assalomu alaykum, mana azizlarim. Garmoni Lux mahsulotimizni bizdan so'rashadi-yu, o'zingiz ichganmisizlar deb. Biz o'zimiz ichib ko'rmasak, Garmoni Lux birovga tavsiya qilmaymiz. Hozirgi sizda bunda instruksiyasi ham chiqotgan ekan ichida. Tak, instruksiyasida ko'rsatiladi, kuniga bir mahal 7 tomchidan 10 tomchigacha ichsa bo'ladi. Endi buni ochamiz. Darlashtirib olaylik mana. Mana ichida bor. Bemalol o'qib chiqsangiz bo'ladi. Har doim yangi mahsulot kelganda birinchi o'zimizda sinaymiz, keyin o'zingizga tavsiya qilamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Qarachi 10 mana. 10 tomchi bo'ldi. Qolganini ham naqib qilib olamiz. Mana rangi uje o'zgarib ketadi. To'q bo'ldi-yu. Rangi ochib ketdi, lekin maza shundan yotdi mazasi keladi. Organikki yot chunki bu natural. Shu ketdi chiqib ketdi. Yotdi ketdi. 100%. Endi buni sekin ichamiz.